To'rtinchi trek. Lang ochiq eshik oldida basavlat xizmatkor turardi. Undagi tantanavor qiyofa hammani bir qadar tinchlantirdi. Uyning o'zi ham hayratomuz, chiroyli. Maydon osha esa ajib manzara namoyon bo'lardi. Novchadan kelgan, qotma, sochlari oqargan, ko'rinishi kishida hurmat uyg'otadigan xizmatkor mehmonlarga peshvoz chiqdi. "Marhamat, bu yoqqa", dedi u. Mehmonlar keng xolga birin-ketin qadam tashlarkan, turna qator terilgan shishalarni ko'rishdi. Antoni Marston ancha jonlandi. "Bu nusxalarni qayerdan topishdi o'zi?" o'yladi u. "Bular bilan nima o'xshashligim bor? Qiziq, meni bu yerga chaqirganda malla nimani o'ylagan ekan?" "Yaxshi tomoni, bu yerda ichkilikdan siqilmaydigan bo'ldik. Muz ham yetarlicha." "Xizmatkor nima deyapti?" "Afsuski, janob O'nim ish bilan ushlanib qoldi. Faqat ertaga yetib keladi. Menga mehmonlar rayiga qarash buyurilgan. Balki o'z xonalaringizni ko'rib olarsizlar. Nonushta soat 8:00 da tortiladi." Vera Mrs. Rogers izidan zina bo'ylab yuqoriga ko'tarildi. Xizmatkor ayol yo'lak oxiridagi eshikni lang ochib qo'ydi. Vera ikkita katta derazali ajoyib yotoqxonaga kirib bordi. Derazalardan biri dengizga qaragan, ikkinchisi kunchiqar tomonda joylashgan edi. Vera hayratdan hatto qichqirib yubordi. Unga xona yoqib tushgandi. "Umid qilamanki, bu yerda siz uchun kerakli hamma narsa bor, miss", dedi Mrs. Rogers. Vera xonani ko'zdan kechirdi. Chamadonini allaqachon joylab qo'yishibdi. Eshiklardan biri havorang kafil qoplangan vannaxonaga olib borardi. "Ha-ha, hammasi. Nimadir kerak bo'lsa, miss, qo'ng'iroq qiling." Mrs. Rogers ma'nosiz va shikasta ohangda gapirdi. Vera unga qiziqsinib qaradi. Zahil zafaron ayol. Arvohning o'zginasi. Sochi bir tutam bog'langan, qora ko'ylakda. Qisqasi ko'rinishidan ancha sarishta, lekin moviy ko'zlari har tomonga bezovta alanglaydi. "Hatto o'z soyasidan ham qo'rqadi shekilli", o'yladi Vera. Aftidan bu borada zarracha adashmadi. Mrs. Rogers ajalga duch kelgan odamdek ko'rinardi. Veraning eti jimirlab ketdi. "Qiziq, bu ayol nimadan qo'rqishi mumkin?" Ammo tashida muloyimlik bilan dedi. "Men Mrs. O'nimning yangi kotibasiman. Umuman olganda bu haqda bilsangiz kerak." "Yo'q, miss. Men hech narsa bilmayman", dedi Mrs. Rogers. "Mehmonlar ismi yozilgan ro'yxat bilan ularni qaysi xonaga joylashtirish haqida ko'rsatma olganman, xolos." "Nahotki Mrs. O'nim men haqimda sizga aytmagan bo'lsa?" so'radi Vera. "Men Mrs. O'nimni ko'rmaganman", yelka qisdi Mrs. Rogers. "Biz ham atiga 2 kun avval keldik." "Umr bino O'nimlarga o'xshagan odamlarni uchratmagandim", o'yladi Vera. "Lekin tashida bu yerda boshqa xizmatkorlar ham bormi?" "Rogers bilan faqat men, miss." Veraning qoshlari chimirildi. 8 ta odam, uy sohiblari bilan 10 ta. "Xizmatkor atiga 2 ta. "Men yaxshi pazandaman", dedi Mrs. Rogers. "Rogers hamma uy ishini bajaradi, lekin buncha mehmon taklif qilishlarini kutmagandim." "Uddalaysizmi?" so'radi Vera. "Xavotir olmang, miss, uddalayman. Agar mehmonlar tez-tez kelib tursa, unda o'ylab ko'rish kerak. Balki Mrs. O'nim menga yordam uchun kimnidir taklif qilar." "Ha, umid qilaman", dedi Vera. Mrs. Rogers sharpa kabi sassiz chiqib ketdi.
Вера derazaga yaqinlashib, asta rafiga o'tirdi. Vujudini jonsarak g'ashlik chulg'ab oldi. Bu yerdagi hamma narsa g'alati tuyulardi. O'yinlar yo'qligi ham, arvohga o'xshab bo'zdek oqargan Mrs. Rogers ham. Mehmonlar ko'alla qachon bunaqa ulfatlarni kunduzi chiroq yoqib ham topolmaysan. Shu top o'kinch bilan o'ylardim. Afsus, o'yinlar bilan oldindan tanishib olmay chakka qildim. Qanaqa odamlar ekan-a? Keyin o'rnidan turdi. O'zini qo'yarga joy topolmay, xona bo'ylab yura boshladi. O'ta zamonaviy usulda bezatilgan ajoyib yotoqxona. Yiltirab turgan parket polga sarg'ish gilam to'shalgan. Devorlar oppoq. Chiroqlarga ham oynaband rom kiydirilgandi. Kamin tokchasida hech qanday bezak yo'q. Faqat zamonaviy ruhdagi haykal. Oq marmar bo'lagidan yasalgan ulkan ayiq. Unga soat ham qilingan. Soat ustida yorqiroq metal romda pergament parchasi. Unda qandaydir she'r bor. Vera yaqinroq bordi. Go'daklik paytidan beri bilgan eski sanoq she'r ekan. 10 ta neger bolasi bordi tushlik qilgali. Biri tiqilib o'ldi. 9 qoldilar bari. 9 neger bolasi miriqib qildi tushlik. Biri uyg'ona olmay 8 qoldilar sho'rlik. 8 neger bolasi yurdilar devon tomon, biri ortga qaytmadi, qoldilar-ku yetovlon. 7 neger bolasi o'tin yordilar birga, biri o'zini chopdi, 6 qoldi nahorga. 6 neger bolasi asalari boqishdi, 5ta qolmish so'ngra birini ari chaqdi. 5ta neger bolasi qozilikni boplashdi, birini sud qilishgach nochor 4ta qolishdi. 4ta neger bolasi cho'mildilar dengizda, biri qarmoqqa tushdi, uchovlon qoldi birga. 3ta neger bolasi bordi hayvonot bog'i, birini ayiq tutdi, ikkisi ekan sog'i. 2 neger bolasi yotdi jaziramada, biri kuyib bo'ldi kul, qoldi biri aftoda. So'ngra neger bolasi xorg'in atrof qaradi, so'ngra o'zini osti, keyin hech kim qolmadi. Vera kulib qo'ydi. Hammasi tushunarli. Zanjirlar oroli. So'ngra dengizga qaragan deraza tomon bordi va tashqariga termuldi. Qarshisida bepoyon dengiz namoyon bo'ldi. Yer ko'rinmasdi. Qayoqqa qarama, hamma yoq shom shafaqida jilvalanib, mayin jimirlayotgan ko'm-ko'k suv. Dengiz. Bugun biram sokin. Gohida shafqatsiz bo'ladi. O'z qariga tortadi. Cho'kib ketdi. Murdasi topildi. Dengizda cho'kib ketdi. Cho'kib ketdi, g'arq bo'ldi, suv yutdi. Yo'q, eslab o'tirmaydi. Bu haqida o'ylamaydi. Axir hammasi o'tmishda qolgan. Doktor Armstrong zanjirlar oroliga kun botarda yetib keldi. Yo'lda shu yerlik deb qayiqchi bilan ancha gaplashdi. Zanjirlar oroli sohiblari haqida nimanidir bilib olishni juda xohlagandi. Lekin Narakotdan bu haqida qanchalik g'alati bo'lmasin, durustroq gap ola olmadi. Ehtimol aytkisi ham kelmagandir. Shundan so'ng doktor Armstrong ob-havo va baliq ovi turlarini muhokama qilish bilan kifoyalanishiga to'g'ri keldi. Rulda uzoq o'tirgani uchun o'zini juda xorg'in sezardi. Ko'zlari zirqirab og'rirdi. G'arbga yursang, kun bo'yi quyosh ko'zni qamashtiradi. Shunchalik ham charchaydimi?
dengiz va huzurbaxsh osoyish unga aynan shu kerak. Albatta, o'ziga qolsa ko'proq dam olishni xohlardi, lekin bunday qila olmasdi. Ya'ni u moliyaviy jihatdan albatta bunday qila olardi. Lekin ishdan uzoqroq vaqt chetda yura olmasdi. Bir pasta mijozlardan mosvo bo'lasan. Ayniqsa hozir toli kulib turgan bir paytda dam olish haqida gap bo'lish ham mumkin emas. Baribir, o'ylardi u. Aqalli buguncha London bilan Harley Street haqida ham, boshqa narsalar haqida ham o'ylamayman. Endi u yoqqa hech qachon qaytmaydigandek xayolda yuraman. Orol so'zining o'zida allaqanday jozibador kuch bor. Orolda yasharkansan, tashqi olamdan uzilasan. Orolning o'zi mustaqil olam. Bu olamdan qaytmaslik ham mumkin. Bu gal kundalik hayotni barcha tashvishlariga qo'shib ortda qoldiraman, o'yladi u. Labida kulgu ko'rindi. Rejalar, kelajak uchun qoyil maqom rejalar tuzishga tutindi. Qoyada o'yib ishlangan zinapoya orqali ko'tarilarkan, ko'nglidagi xushxonlik ham kuchayib borardi. Maydonchada bir chol kursiga suyangancha xayol surib o'tirardi. Uning yuzi doktor Armstrongga tanishdek tuyuldi. Bu qurbaqa yuzni, yelkaga qo'shilib ketgan ingichka toshbaqa bo'yinni, eng asosiysi sinchkov ko'zlarini qayerda ko'rgan bo'lishi mumkin. Ha, albatta, bu eski sudya Wargrave. Bir gal u olib borgan sud jarayonida guvoh sifatida qatnashgandi-ku. Sudyaning ko'rinishi doim mudroq bo'lsa-da, hech kim nazardan chetda qolmasdi. Sudda obro'si g'oyat baland edi. Aytishlaricha, har kimni o'z nog'orasiga o'ynata olardi. Bir-ikki emas, son-sanoqsiz marta ayblanuvchi oqlansa kerak deb turishganda ham keskin jazo tayinlanishiga erisha olgan. Bekorga uni qonun jallodi deyishmasdi. Uni bu yerda uchrataman deb zinhor o'ylamagandim. Sudya Wargrave o'yladi. Armstrong? Qanday ko'rsatma bergani hali ham esimda. Juda ehtiyotkor va hushyorlik bilan. Hamma doktorlar tentak. Harley Street'dagilar bo'lsa, hammasidan ahmoqroq. Keyin o'sha ko'chalik bir olifta bilan yaqinda qurgan suhbatini ijirg'anish bilan esladi. Xushlamay ovoz berdi. Ichkilik holda. Uy sohiblari bilan salomlashib qo'ymoqchiman, dedi doktor Armstrong. Sudya Wargrave ko'zlarini yumdi. Bundan qurbaqaga o'xshashligi chandon ortdi. So'ngra ohista, iloji yo'q. Nega? Hayron bo'ldi doktor Armstrong. Uy sohibi ham, bekasi ham bu yerda yo'q, dedi sudya. Ancha g'alati uy. Hech narsani tushunmay qoldim. Doktor Armstrong unga o'qrayib qaradi. Birozdan so'ng chol uxlab qoldi degan xayolda ketishga chog'langandi, Wargrave birdan so'z qotdi. Konstansiya Calmingtonni taniysizmi? Afsuski yo'q. Buning ahamiyati yo'q, dedi sudya. O'ta ketgan parishon xotir ayol. Yozgan xatini ham tushunib bo'lmaydi. Boshqa yerga kelib qoldimmi deb o'ylayapman. Doktor Armstrong qaydam deganday bosh chayqadi va uyga kirdi. Sudya Wargrave esa yana ancha vaqt Konstansiya Calmington haqida o'ylab o'tirdi. Ishonchsiz ayol. Biroq ayollar ishonchli bo'lganmi o'zi? Keyin xayollari o'zi bilan kelgan ikkala zaifa, lablari qimtiq qari ayol va yosh qizga ko'chdi. Qizni ko'p ham xushlamadi. Sovuqqon oyim tillalardan deb o'yladim. Aytgancha bu yerda ikkita emas, balki uchta ayol bor. Mrs. Rogers qolib ketyapti. G'alati ayol. Aftidan o'lgudek qo'rqoq. Umuman olganda Rogerslar ancha hurmatli juftlik va o'z ishini bilishadi. Shu payt maydonda Rogers paydo bo'ldi.
Mabodo bilmaysizmi? Sohibingiz uyiga Lady Constancia Calmington ham kelishi kerakmi? Rogers unga angrayib qaradi. Bu haqida hech narsa bilmayman, ser. Sudyaning qoshlari uyildi, lekin indamadi. Bejizga bu yerni zanjilar oroli deyishmaydi, o'yladi u. Hech kim ro'shnolik ko'rmaydi. Antoni Marston cho'milib oldi. Uzoq vaqt issiq suvda yotdi. Uzoq yo'l charchog'ini unutganday bo'ldi. Hayollardan ko'p ham bezovta bo'lmas, chunki Antoni hissiyot va harakat bilan yashardi. Hamayla bir amallayman deb o'yladi va har xil xayollarni kallasidan chiqarib tashladi. Issiq suvda yotadi, charchoq yozadi, soqol oladi, kokteyl ichadi, tushlik qiladi. Xo'sh, keyinchi? Janob Blor galstuk bog'lardi. Buni hech qachon ko'ngildagidek qila olmagan. Ko'zguvga qaradi. Hammasi joydami? Menimcha, shunaqa. Bu yerdagilar uni unchalik ham yoqtirishmaydi. Hammasi shubha bilan qarab qo'yayapti. Go'yo bir narsadan xabardordik. Qisqasi, faqat o'ziga bog'liq. Ko'zi pishib ketgan. Demak, bu ishni ham oppa oson hal qiladi. Kamin ustidagi sanoq sher e'tiborini tortdi. Yomonmas. Bolaligimdayoq bu yerga bir kelganman. Esimda, o'yladi u. Shu orolda shunaqa ishlar qilishimga to'g'ri kelishini yetti uxlab tush ko'rmagandim. Hayron qolar joyi yo'q. Kelajakda nimalar bo'lishini hech qachon bilmaysan. General MacArthur mavhum xayollar og'ushida edi. Jin ursin, shunchalik ham g'alati bo'ladimi? Kutganlaridan asar ham yo'q. Zig'irchi imkon bo'lsa, bahona ham qidirmay shartta jo'nab qolgan bo'lardi. Bu yerda bir daqiqa ham qolmasdi. Lekin qayiq ketib qoldi. Demak, xohlaysanmi, yo'qmi qolishga to'g'ri keladi. Ana bu Lombard shubhali ko'rinadi. Muttaham qallob. Ha-ha, to'ppa to'g'ri, qallob. Bongning birinchi zarbida Filip xonadan chiqdi va zinapoya tomon yurdi. U sirtlondek yengil va shovqinsiz qadam tashlardi. Umuman qiyofasida ham sirtlonlarga xos nimadir zohir edi. Ha, shunday chiroyli yirtqichni yodga soladi. Atigi bir hafta kulib qo'ydi. Nima derdi? Zerikib qolmaydi. Emily Brent tushlik uchun qora shoyi kiyib olgancha o'z yotoqxonasida Injilni o'qirdi. Lablari unsiz pichirlardi. Qavm o'zlari qazgan choh sari quladi. O'zlari qo'ygan tuzoqqa ilindi. Yeru osmon larzaga keldi. Ular Tangrini u bergan jazo orqali tanidilar. Betofiklar o'zini o'zi halok qildi. Gunohkorlar do'zaxda yongay. U lablarini qimtidi va Injilni yopdi. O'rnidan turdi. Ko'kragiga surma rang to'g'naqa chiqib, tushlik uchun